bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz do'stlar muhtaram jannat yo'lchilari alloh taolo hammalarimizni bu yo'lchiligimizda adashmasdan xormasdan tolmasdan manzilga yetib oluvchilardan qilsin ilohim butun insoniyat jannat eshiklari ostida jannat ahllari insoniyat orasidan jannatga loyiq deb topilganlari jannat eshiklariga keldilar siz bilan biz bu uzun safarni so'ngiga yetib keldik oxirgi marhala oxirgi bekat jannat eshiklari yoniga jannatning eshiklari der ekanmiz demak bir eshik haqida emas balki jannatning sakkizta eshigi haqida so'z yuritar ekanmiz jannatni eshiklarini rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasf qilib aytadilarki b jannatni eshigini u burchagidan bu burchagigacha bu ustunidan u ustunigacha bo'lgan oraliq masofa ma bayna makkata makka shahri bilan hajar shahrining oralig'icha yoki <laughs> bo'lmasam ma bayna ta va busro yoki makka shahridan busro shahrigacha degan ekanlar bugungi kunga kelib ulamolar makkadan bu ikki shahar <laughs> masofasini o'lchab ko'rganlarida <laughs> kilometrigacha metr metrigacha ayni masofada ekanligini bugungi geografiya olimlari bu narsani bizga tasdiqlab beradilar buni o'rni kelganda aytib o'tishligini lozim topdim rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir mo'jizalari va ayni zamonda jannat eshiklarini qadar bir bahaybat va naqadar bir muhtasham ekanligini ko'rsatadi boshqa bir rivoyatlarda jannatning eshigini yuksakligi jannatning e, eshigini go'zalligi va boshqa sifatlari ham keng bayon qilingan eng qizig'i rasululloh sallallohu alayhi va vasallam aytadilarki kun keladi mana shu kenglikdagi bo'lgan jannatni eshigi u joyga kiruvchilar bilan tiqilinchdan izdihomdan to'lib toshadi jannat shunday bir joyki alloh azza va jalla qur'oni karimda jannatni kengligini arduha val ard dedilar jannatning kengligi yeru osmonlarni bir biriga bog'lab ulab bir arqon misoli qilganingizda hosil bo'ladigan uzunlik jannatni kengligi shunchadir deb olloh ma'lum qiladi demak jannat juda ham keng juda ham bepoyon bo'lgan bir makonki eshiklari mana bu haybatda bahaybatlikda siz bilan bizni asosiy o'ylantiradigan joyi o'zimizga o'zimiz bir birimizga berishimiz kerak bo'lgan savol shu kenglikdagi jannatni sakkizta eshigi bor ekan bir kun kelib bu jannatni shu katta eshiklari to'lib toshib izdihom bilan jannat ahillarini o'z ichiga olar ekan siz qayerdasiz biz o'sha kun shu eshiklarni biridan kiruvchilardan bo'lamizmi namoz o'qiydiganlarni eshigidan chaqirilganda sizni nomingiz shu nomlar orasida bo'ladimi ro'zadorlar mujohidlar saxovat ahillari va boshqa boshqa har bir eshikni o'zi ahli bor dedik bu eshiklardan shu eshik sohiblari da'vat qilinar ekan nomma nom chaqirilar ekan nam siz hech tushundingizmi hech o'ylab ko'rdingizmi-ki, meni nomim qaysi eshikdan chaqirilsa meni nomim o'sha kun jannat eshiklaridan biridan chaqiriladimi va yoki Alloh hasrasin, hamma insonlar jannatdan chaqirilib turgan bir mahalda dozaq eshiklaridan chaqiriladigan ro'yxatlarda o'sha kun ismimiz chiqib qolsa nima bo'ladi bu haqiqiy bir o'ylantiradigan haqiqiy bir dard g'am qilsak arziydigan bir masala emasmi albatta chunki bu yashab o'tayotganimiz bu bekatlar dunyo qabr mahshar dedik bularni barchasidan asl bo'lgan maqsadimiz so'nggi bekatimiz albatta jannat jannat uchun oshiqlar safida siz bormisiz alloh aza va jalla bu eshiklardan jannat ahllarini qabul qilib olishligini boshlar ekan jannat ahllari jannat eshiklari oldida kutib turibdilar jannat eshigi hali ochilmadi odamlarni orasidan saflarni yorib bir kishi ilgarilab kela boshladi u kishi keldida jannatni eshiklaridan birini qoqdi taqillatdi ichkaridan bir ovoz keldi man anta kimsiz tasavvur qiling jannatni ichkarisidan tashqariga nido ovoz kelyaptiki eshikni qoqqan kim ana muhammad men muhammadman sallallohu alayhi va sallam. ichkaridagi jannat xodimi xizmatkori bo'lgan farishta muhammad sallallohu alayhi va sallamni ismlarini eshitgan zahoti buncha odam kutyapti bularni jannatga kirishlari uchun sizni kelishingizni sizni birinchi bo'lib jannatga qadam qo'yishingizni kutayotgan edim chunki sizdan avval hech kimga ochmaslikka buyurilganman men bu eshiklarni jannat eshiklari ochiladi va rasulimiz habibimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam birinchi bo'lib jannatga o'z muborak qadamlarini bosadilar tasavvur qiling jannat eshiklarini qarshisida turibsiz va jannat eshigi ochilgani mahal jannat ichidagi go'zalliklar jannatni ichidagi siz uchun mo'minlar uchun tayyorlab qo'yilgan go'zalliklarga birinchi marotaba ko'zingiz tushgandagi sizni ichingizdagi his hayajonni tasavvur qilishligingizni xohlardim bu haqiqiy xursandchilik bu haqiqiy sevinch jannatga oxirgi manzil oxirgi bekat bo'lgan jannatga yetib olgan odamni ichidagi sevinch rasululloh sollallohu alayhi vasallam inson farzandlarini orasida mutlaqo birinchi bo'lib jannatga qadam qo'yadigan zot bo'lar ekanlar rasulullohni orqalaridan insonlarni orasidagi birinchi bo'lib jannatga kiradigan odam esa abu bakr as siddiq roziyallohu anhu bo'lar ekanlar ularni orqalaridan birinchi bo'lib jannatga kiradiganlar muhammad sollallohu alayhi vasallamning ummatlari bo'lar ekanlar ya'ni sizi bizni ummatimiz eng oxirgi yashab o'tgan eng oxirgi kelgan ummat bo'lishligimizga qaramasdan jannatga birinchi kiruvchilardan bo'lar ekanmiz alloh aza va jalla o'zini kalomi qur'onda ma'lum qiladiki tqo robbilaridan taqvo qilgan robbilaridan qo'rqqan mo'min bandalar jannatga jamoa jamoa hollarida ular vaqtiki jannat eshiklarini yoniga kelganlarida jannatni eshiklari ochiladi jannat eshiklari ochilar ekan sizlarga salom bo'lsin sizlarga ollohning salomi bo'lsin pokiza bo'ldilaringiz marhamat qilib jannatga kiringlar degan tahiyotlar salomlar bilan jannat ahlini farishtalar qarshi olar ekanlar mana shu o'rinda sizu biz yashab turgan bu dunyo o'zi nimalarga teng nimalarga arziydi yoki nimalarga arzimaydi biz bu dunyo uchun mana shunday bir jannatni boy berishligimiz qanchalik to'g'ri bo'ladi bu dunyoni deb shu dunyoni matolarini deb urush janjal bilan talashib tortishishlik bilan oralarimizdagi tushadigan dushmanliklar bilan bir birovimizni haqlarini yeyishliklarimiz bilan va boshqa turli tuman zulmlar bilan bu dunyoni dardida jannatni boy bergan odamni hasratu nadomati qanchalar buyuk bo'lishligini tasavvur qilyapsizmi albatta bu dunyo rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek <laughs> bu dunyo ollohni nazdida bir pashshani qanotichalik qadr qimmatga ki ega emas agar bu dunyoni qadri qimmati bir pashshani qanoticha bo'lganida edi ma saqo kafiron sharbatama bir kofirga bir qultum suv bermagan bo'lar edi alloh bu dunyo jannatni qarshisida o'sha pashshani bir qanotichalik ham qadri yo'q qimmati yo'q pashshani qanoti deganda de, nimani aytayotganligimizni tushunyapsiz har holda pashsha bir pashsha ham emas pashshani qanoti pashshani ikki qanoti ham emas hattoki pashshani bitta qanoti u qanoti tugul o'zi ham bir ishga yaramaydigan hech kimga kerak bo'lmaydigan balki undan qutulishlikka undan uzoq bo'lishlikka harakat qiladiganimiz bir pashsha bu dunyoni bir qanotichalik o'sha pashshani qadri qimmatiga ega emas ekanligini rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizu bizga erta kunda ya'ni bu holi hayotimizdayoq ma'lum qildilar bayon qildilar ana o'shanga yarasha amal qilaylik ana o'shanga yarasha har narsaga baho bichaylikki ertaga hasratu nadomatlar ichida qolmasligimiz uchun alloh aza va jalla hammalarimizni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni orqalaridan abu bakr siddiq roziyallohu anhuni saflarida va boshqa sahobalar bilan birgalikda mo'minlar qatorida jannatlarga kiruvchilardan jannat eshiklaridan ichkariga boquvchilardan jannat eshiklaridan ichkariga qadam bosib kiruvchilardan qilsin robbim solihlardan so'ralgan ekan bu qiyinchiliklar bu mashaqqatlar qachongacha nega bunchalik o'zigizni qiynaysiz yotib uxlasangiz bo'lmaydimi kechasi bilan namoz o'qib chiqqandan ko'ra maza qilib yeb ichsangiz bo'lmaydimi kunduzlari ro'za tutgandan ko'ra nimaga kerak bu mashaqqat qachongacha bu mashaqqat deganlarida de, jannatga birinchi qadamimni bosgunimga qadar ya'ni bu mashaqqatlar jannatni eshigidan ilk odimimizni otgunimizga qadar davom etar ekan haqiqiy rohat haqiqiy farog'at mana shu jannatga ilk odimingizni otishligingiz bilan qo'lga kiritilar ekan alloh azza va jalla hammalarimizni rohat farog'at diyori allohning mu'minlar uchun tayyorlab qo'ygan mehmonxonasi jannatlarga barobar kirishlikni robbim barchamizga nasib aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh